Holat juda ham istedodli futbolchi. Umid qilamizki, avvalgidek o'z o'rniga ega bo'ladi. Yana bir marta tarkiblarini eslatib o'taman. O'zbekiston darvozada 16 raqamda Valijon Rahimdan, 22 Ramdan Jon, 5 Mutvakil Abdulkarim, 6 Makir. Hujum yuzaga kelyapti darvozamiz oldida. Bartaraf etildi. Jamoasida ham bir necha o'zgarishlar bo'lganini ta'kidlab o'tish kerak. Hozir to'xtalaman ularga ham. Taban. Abdullat Asad harakat qilmoqda va 16 raqamda yetib keldi. Masharipovdan to'pni olib, 2 bo'limda ehtiyotkorlik bilan harakat qilishni boshladi. 1 bo'limda sal hali O'zbekiston terma jamoasining yangi ko'rinishi va mana shu yangi murabbiylar shtabi qo'l ostidagi kollektiv to'liqligicha shu Katanitsning uslubi, Katanitsning jamoasi deb e'tirof etiladigan bosqichga yetib bormadi. Hozir endi mana shu jarayon boshlanyapti deyishimiz mumkin. Hisob 3-0 2 marta birinchi taymda, 1 marta ikkinchi bo'limda terma jamoamiz futbolchilari Janubiy Sudan darvozasiga gol urishni uddalashdi. Rashid Toha Oybek Bozorov kurashga kirishdi. Jayev pas berishga ulgurmadi Sardor. Mana bu yerda hozir himoyachilarimiz bo'sh qoldirishdi Janubiy Sudanlik futbolchilarni xavfli vaziyat. Otabek Shukurov ikkita futbolchi bosim ostida qoldi, to'pni oldirib qo'ydi.